Assalomu alaykum. Ko'hna tarix yana e'tiboringizda. Bugungi mavzuyimiz Amir Temurning farzandi. Davlatni qariyb 38 yil boshqargan Shohruh Mirzo haqida bo'ladi. Movarounnahr va Xuroson diyorining Amir Temur vafotidan keyingi taqdiri. Yuzaga kelgan fitnalar va ijtimoiy-siyosiy o'zgarishlar. Shu bilan birga Shohruh Mirzoning e'tirofga sazovor islohotlari haqida gaplashamiz. Turon taxtini talashgan nabiralar taqdiri qanday kechdi? Ular qay holatda vafot topishdi? Ularga dastak bo'lgan xiyonatchilar kimlar edi? Bugun shular haqida batafsil bilib olasiz. Shohruh Mirzo o'zi Temuriylar tarixidagi eng buyuk simolardan, davlat arbobi, sarkardalardan ulamolardan bittasi desak ham bo'ladi. Juda katta iz qoldirgan Temuriylar tarixida. 1409 dan 1447 yilgacha mana shu Temuriylar hokimiyatini boshqargan eng uzoq hukumat hukm surgan hukmdorlardan bittasi. Sohibqiron Amir Temur vafotidan keyin Pir Muhammad Mirzo hokimiyat tepasiga kelishi kerak edi. Lekin Pir Muhammad Mirzoni Balx tomondan kelishi qiyin bo'ldi. O'rtada masofa bor edi. Va Toshkent tomondan borgan Mironshoh Mirzoning farzandi Halil Sulton Mirzo o'sha ba'zi ayollar bilan kelishib turib, ayollar bilan, amaldorlar bilan kelishib turib, Samarqand taxtini egallab oladi. Mana shuning o'zi ham juda katta bir hali Temuriylar o'rtasidagi nizolarga, Amir Temurning amirlarining noroziligiga, ularni ham ichkaridan bo'linib ketishiga shu bir katta bir larzalarga olib keladi. Shunday bo'ladiki, u hukmronlik qilgan paytda xazina bo'shab qoldi dedi. Qimmatchilik bo'lib ketdi. Bir qop bug'doy qoplarda tillalarda shunaqa ulashgan ekanda o'sha Amir Temurning amaldorlarini sotib olish uchun, ularga nima qilish uchun umuman xazina molini juda ham ko'p talon-toroj chiqib tashiydi. 1409 yilga kelganda o'sha amirlar o'rtasida jang, u yoqda Farg'onada jang ko'tariladi. U yoqda Temuriylarga qarashli hududlar ham birin-ketin o'sha mustaqillik sari tayyorlana boshlaydi. Chunki qaraydiki shunday vaziyat ichkaridan o'zi katta inqirozlar ketyapti. Ular ham o'sha shunga qarab vaziyatga qarab harakat qila boshlaydi va natijada Shohruh Mirzo 1409 yilda u taxt uchun kurashlar davrida o'ldirildi. Shohruh Mirzo o'sha davrda yoq o'ziga xutba o'qitgandi. O'zining nomidan xutba o'qitib, hukmdorligini tan oldirgandi atrofdagilarga. Va Samarqandga kirib keldi-da, Halil Sultonni qo'lga oldi. Halil Sulton o'ldirildi. Bir muddat o'tgandan keyin Shodimulk og'a ham o'z zahar ichib o'ladi. Chunki vaziyat juda ham og'ir bo'lib ketadi mamlakatda va shundagi Shohruh Mirzo o'z o'g'li Ulug'bek Mirzoni, Mirzo Ulug'bekni taxtda qoldiradi. Farzandini Movarounnahr taxtiga o'tkazgandan so'ng Shohruh Mirzo Hirotga qaytib ketadi. Chunki Amir Temur Hirot hududlarini, ya'ni Xurosonni farzandi Shohruh Mirzoga suyurg'ol qilib bergandi. U o'sha yerlarga egalik qilardi. Halil Mirzo, Sulton Husaynlarning fitnalari bostirilgandan so'ng Shohruh Mirzo yana o'ziga tegishli hudud Xurosonga qaytib ketadi. Shunda poytaxt bir ma'noda Hirotga ko'chadi. U yerni rivojlantirish, ijtimoiy, iqtisodiy jihatdan taraqqiy ettirishga Shohruh Mirzo alohida e'tibor qaratadi. Qisqa vaqt ichida Hirot butkul o'zgarib ketadi. Va mana shunday qilib Hirot markaz bo'lib qoladi. Samarqand ham markaz, lekin Hirot eng katta markazlardan biriga aylanadi. Va mana shu yerda juda ham katta ishlar boriladi. Yo'llar quriladi, madrasalar, jami masjidlar va hokazo bozorlar, timlar, ravoqlar, rosa ko'p qurilishlar bo'ladi. Buni tepasida Shohruh Mirzo bevosita turadi va hatto Mo'g'ullar davrida buzilgan Marv shahrini ham qayta tiklaydi. Ya'ni yangi-yangi yerlarni ochib, dehqonchilik vohalarini, dehqonchilik aholi yashaydigan joylarni, aholi punktlarini tashkil qiladi. Sabab o'sha joyga suv chiqarildimi, dehqonchilik bo'lyaptimi, odamlar endi Marv atrofiga ham kelib o'rnasha boshladilar dedi. Odam hech kim yashamagan sirtlonlar, kiyiklar, yo'lbarslar mana shu endi qurgan mana shu cho'lga aylanib ketgan, butazorga aylanib ketgan hududga suv chiqarilgandan keyin odamlar gurros-gurros ko'chib kela boshladilar, dehqonchilik qildilar. Bu yerda dehqonchilik nihoyatda yaxshi bo'lardi dedi. Natijada yana o'sha nimani Amir Temur saltanatini yadrosini tiklay oladi. Va uni oilasiga ko'p narsa tegishli bo'lib qoladi. Bir og'iz u kishini ayoli Gavharshod begim haqida ham gapirib o'tish kerak. Gavharshod begim o'sha qishlik degan
kuşlik deb yozadi, qishlik deb yozadi, urug'idan bo'ladi. Gavharshod begimning katta bobolari Chingiz xonni o'limdan qutqarib qo'ygan bo'ladi. Unga suiqasd uyushtiriladi va o'limdan saqlab qo'ygan bo'ladi va uni bobosi ham G'iyosiddin Tarxon ham juda katta mavqega ega bo'ladi. Tarxon unvonni Amir Temurni o'zi bergan bo'ladi. Va mana shunday qilib juda saroyda katta mavqega ega bo'lgan oila bo'ladi. Gavharshod begim ham o'zi juda ham haligi nima deydi? Aytgan so'zini qiladigan, qattiqqo'l, dono, nihoyatda uzoqni ko'radigan, strateg, davlatni boshqarishga qodir, Shohruh Mirzodan qolishmaydigan, u bilan baravar hokimiyatni olib boradigan, kerak paytda undan ham og'ir tosh bosa oladigan shunaqa bir hukmdor ayol bo'ladi. Shohruh Mirzo Hirotdagi kaligrafiya maktab bo'lgan, Boysung'ur akademiyasi deydi. O'sha yerda o'nlab mana shu kitoblarni tahlidigan tarroqlar, kitobga naqsh beradiganlar, oltin bilan ishlaydiganlar, yozadigan o'sha nimalar, qo'lyozmalar bilan ishlaydiganlar, kitobga ishlov beradiganlar, uni hamma tomonlama kitoblarni, miniatyuralar chizadigan juda ham ko'p olimlarni yig'adi shu yerga va mana shu yerda shu butun dunyoda hozir tarqalib ketgan tilla suv bilan yozilgan, tillalar bilan ko'zlar bilan yopishtirilgan ko'p kitoblar, o'sha Xusrav Dehlaviy deysizmi, boshqa deysizmi, juda ko'p o'sha tarixiy poemalar, o'sha tarixiy asarlarga ishlovlar bergizadi. Va juda ham ko'p asarlar yaratiladi. A buni o'zi aslida Amir Temur boshlab bergan ekan, Shohruh Mirzoga qoldirgan. U shu narsani o'ta kuchli darajada rivojlantirgan bo'ladi. Ayta olamizki, Sohibqiron Amir Temurdan keyin yetishib chiqqan eng katta davlat arboblaridan bittasi bu albatta Shohruh Mirzo edi. Shaxsan men juda ham qattiq hurmat qilaman o'sha olib borgan janglarini deysizmi? O'sha birinchi o'rinda davlat boshqaruvi, adolat bilan boshqarishi, doimiy ravishda o'sha sergakligi Amir Temurni juda ko'p nasihatlar qilganda Amir Temur uni o'tkazib qo'yib, masalan, adolatli bo'lgin, og'ishmagin, faqat o'z ishini bilgan adolatli ishini ustalari bo'lgan professional insonlarni qo'yishini maslahatini bergan Amir Temur. Doim mana shu kuchli bilim egalariga tayangin sen. Mana shunday sohasini ustalarini qo'ygin. Yoningda olib yurgin, olim ulamolarni yonida yurgin. O'sha nimani Hirotda eng katta zodagonlari, diniy ulamolariga tayanib boshqaradi davlatni. Juda ham katta bir mavqega ega bo'lib boradi. Dunyo miqyosida ham Shohruh Mirzo bilan baribir hisoblashishadi. Amir Temurdan keyin yetishib chiqqan eng katta hukmdorlardan bittasi shu Shohruh Mirzo deb ayta olamiz. Ma'naviy sohada ham xalqqa o'zi o'rnak bo'ladi. Diplomatik sohasida ko'rsangiz, hozir ta'kidlab o'tganimizdek, juda ko'p davlatlar bilan bordi, keldi qiladi, elchilarni yuboradi, o'zi tashabbus ko'rsatadi, Buyuk Ipak yo'lini rivojlanishiga o'zini hissasini qo'yadi, Ipak karvon yo'llarini mustahkamlab qo'yadi. Ishlab chiqarish rivojlanadi. Butun mamlakatlarga, atrofidagi davlatlarning rivojlanishiga ham o'zining hissasini qo'shadi. Chunki karvon yo'li bor bo'ldimi, u yerda tinchlik, omonlikmi, hammani savdodagi yuklari yuradi. Ishlab chiqarish mahsulotlari baribir ketadi. Hunarmandchilik mahsulotlari, boshqalari, kitob deysizmi, nima ziravorlardan tortib, qatta nima yetmasa tashishni boshlashadi baribir. Yevropagacha yetib boradi. Mana shunday ishlar albatta Shohruh Mirzo davrida ham qilingandi. Shohruh Mirzo davlat ichkarisi bilan teng ravishda tashqi hududlarda ham natijadorlikka olib keluvchi islohot va o'zgarishlarni amalga oshirdi. Amir Temur yaratgan davlatchilik tamoyillarini keng miqyosda yoyishda shaxsan Shohruh Mirzoning sa'y-harakatlari katta bo'ldi. Atrofidagi qo'shni chegaradosh davlatlar bilan ham mustahkam aloqa o'rnata oldi. Ular bilan do'stona munosabat, tomonlarning manfaati ustuvor bo'lgan istiqbolli kelishuvlar ham amalga oshirildi. Shu bilan birga, masalan, Mashhadda Eronni ko'p hududlarda qurilishlar qilgan. Katta masjidlar, jamiyalar, komplekslar qurgan. Juda katta Imom Rizo nimalarini atroflarida katta qurilishlarni amalga oshirganki, bugun shunaqangi go'zal Sohibqiron Amir Temurni qurilishlariga o'xshagan qurilishlarni amalga oshirganki, bugun o'sha Eronni eng go'zal me'moriy obidalari shu Temuriylar davrida yaratilganligini guvohi bo'lamiz. Juda ham katta. O'sha hududlarda o'sha Sohibqiron Amir Temurning davlatchilik urug'lari ekilib, o'sha yerda ko'kargandi-da. Juda katta obodonchilik ishlari olib borilgan, xalq yaxshi bo'lgan, mamlakat boy bo'lgan, obro' katta bo'lgan, ichkarida ham, tashqarida ham tinchlik, farovonlik bo'lgan. Shohruh Mirzo hattoki jahon tarixida ham, o'sha sharq tarixida ham
katta rol o'ynaydi. Masalan, Temurnomada Moskvani hatto Shohruh Mirzoga ham soliq to'lab turgani, o'sha qaram davlat sifatida to'lov to'lab turganligi haqida ma'lumot berilgan. Va shu bilan birga ma'lum muddat Usmoniylar ham to'lab turgan dedi. Va u o'z ta'sirini mamluklarga ham o'tkazadi, Misr mamluklariga. Bilamizki, Misr mamluklari qanchalik ziddiyatli uzoq muddatli mana shu ziddiyatlar bo'lishiga qaramasdan Amir Temurni hokimiyatini tan olgan bo'ladi va Amir Temur juda ham katta hajmdagi boshqaruv kitobini berganligi haqida ma'lumot bor. Uni elchilari Xitoyga ham boradi, Usmonlilarga ham boradi, Misrga ham boradi, hamma joylarga o'sha diplomatik o'zini missiyasini bajarib elchilarini jo'natadi va xatlar yozadi tinimsiz. Xuddi Amir Temurga o'xshab juda ham bir layoqatli bo'ladi. Shohruh Mirzo nihoyatda adolatli, kechirimli va ilmiy salohiyatga ega shaxs edi. Shu bilan birga dinni yaxshi tushungan, e'tiqodiy masalalarda esa o'ta puxta bo'lgan. Qadriyatlariga sodiqligi bilan ham hurmatga sazovor hukmdor bo'lgan. Shohruh Mirzo nihoyatda dindor bo'ladi. Juda ko'p zikrlarda, juda ko'p namozlarda shunaqa bir tinmasdan o'sha diniy nimalarni, vazifalarni bajaradigan inson bo'ladi. Hattoki o'sha Makkada Ka'bani ustiga qo'yadigan Ka'ba poshni kisva ham deyishgan, Ka'ba poshni yopish bo'yicha ham tinimsiz harakat qiladi. O'zi tomonidan tayyorlatiradi Shohruh Mirzo. Lekin ular buni tan olmaydi. Hatto ikkinchi yana bir marta Shohruh Mirzo elchilarni jo'natadi. Lekin o'zini qasam ichganligini, baribir o'sha Ka'ba poshni yopishga qasam ichganligini aytsa, qozilar aytadiki, o'shani kambag'allarga bo'lib berib yuborsa, o'shani pulini o'sha nima bo'laradi, fatvo chiqaradi. Lekin shu paytda masalan mamluk podshosi qazo qiladi va o'rniga boshqa podshoh keladi va yana o'sha talabni qattiqlik bilan qo'yishni boshlaydi. Chunki ular mamluklar o'sha juda ham aliga nima deydi? Qo'pol munosabatlar ham bo'ladi Shohruh Mirzoga. Masalan, borgan karvonini talaydi, uni ichida Sohibul Amir Temurda bir ayoli ham bo'ladi. Haj mavsumi, haj ziyoratiga ham borishgan bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan nima deydi? Ruxsat berishadi. Lekin deydi, mayli, kisvasini qo'yamiz. Pastidan qo'yamiz. Ustidagi o'sha Ka'ba posh qoladi, tagidan qo'yamiz dedi. Chunki ular mana shu Eron Uroq hududlarida juda katta bularda qo'shini bor deb qo'rqgan. Chunki Amir Temurni juda ham qattiq jang qilganligini, o'sha jangovarligini, harbiy san'atni juda ham yaxshi bilishardi. Ular qo'rqadi. Siz dedi, qo'pol munosabat qilyapsiz dedi-da ular Misr sultoni bilan rosa tortishishadi va natijada u yon bosishga majbur bo'ladi va u Ka'bani ustiga Ka'ba poshni tagidan bo'lsa ham yopishga erishadi. Bu degani o'sha mamluklar bilan chegaradosh bo'lib qoladi. Juda katta hududlarda bir unga suiqasd uyushtiriladi. Hirotdagi masjidda jomida doim namoz o'qiydi-da, bir kun bittasi kelib unga pichoq uradi. Darhol uni o'sha qo'rqchilar o'ldiradi. Lekin vaqt o'tishi bilan tuzalib ketadi. Biroq bunday fitnalar davomli kechdi. Qariyib 38 yil davlatni boshqargan, yoshi 70 larga to'lgan Shohruh Mirzoga qarshi nabirasi bosh ko'tarib qo'zg'olon uyushtiradi va bu ayanchli yakun topadi. O'zini nevarasiga qarshi yurish qiladi-da, u nevarasi mana shu Eron hududida bo'ladi. Qo'zg'olon ko'taradi. Uni bostirish uchun Shohruh Mirzo yurish qiladi. Kelayotganda Ray shahrida vafot etadi. Ki uni o'sha suyaklarni ma'lum muddat olib kelgandan o'tgandan keyin olib kelib dafn etishadi Samarqandga. Umum voqelik shunday. Amir Temur farzandi davlatni haqiqiy ma'noda taraqqiy ettira oldi. Har sohada natijadorlikka erisha oldi. Ko'rsatuvimizning keyingi soni Shohruh Mirzo o'g'li Mirzo Ulug'bek haqida bo'ladi. Uning Ma'oravun-Nahr diyoridagi boshqaruvi va fan ta'limiga qo'shgan ulkan hissalari borasida suhbatlashamiz. Ko'rishguncha.